Республика ixtisoslashtirilgan кардиология ilmiy amaliy tibbiyot markazining Surxondaryo viloyati filialiga Rossiyaning Novosibirsk shahrida joylashgan Mishalkin nomidagi qon aylanish patologiyalari tibbiy tadqiqotlar milliy markazi kardiojarrohlar tashrif buyurdilar. Ular bu yerda o'zbekistonlik hamkasblari bilan birgalikda kardiojarrohlikda eng murakkab hisoblanadigan qon tomirlarini stentlash amaliyotini o'tkazmoqda. Hozirgi lavhamizda shu haqda so'z yuritiladi. Yaqin yillargacha kardiologiya sohasida murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish nafaqat Surxondaryo viloyatida balki respublika miqyosida noyob hodisa hisoblanardi. Bugungi kunda tibbiyot muassasalari zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlanib, xalqaro hamkorlik munosabatlari tobora kengayib bormoqda. Rossiyalik kardiojarrohlar ishtirokida respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazi Surxondaryo filialida yuqori texnologik jarrohlik amaliyotining o'tkazilishi ham ushbu hamkorlikning ijobiy samarasidir. Мы приехали сюда по договору сотрудничества. Surxondaryolik mutaxassislar bilan hamkorlikda bu yerda yuqori texnologiyali intervension jarrohlik amaliyotlarimiz muvaffaqiyatli o'tmoqda. Mahalliy mutaxassislarning ham bu boradagi malakasini yuqori baholayman. Ayniqsa, bu yerda zamonaviy tibbiyot asbob-uskunalarining mavjudligi va yaratilgan qulay sharoitlar bizga ishimizni sifatli va tezlikda amalga oshirish imkonini bermoqda. Markazda bemorlarni zarur dori-darmonlar bilan ta'minlash ishlari ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Есть все необходимые приборы, аппараты. Россия Федерация СМИ, Новосибирск шахрыдагы академик Мишалкин номындагы патологик кон айланыш институтунда юрак жарроҳ болуп иштейман. Жарый елдин август айында Сурхондарё виловаты делегациясы ташы буйрды биздин клиникамызга ва шу ики клиника арасында озаро хамкорлик шартномасы имзаланган эле. Ошо шартномага асосан эндиликте икела клиниканын тибиот ходымлары озаро тажриба алмашыш хамда икела худутта ko'rsatmali operatsiyalarni amalga oshirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Shunga binoan 2 kun davomida yuqori texnologik intervension kardiologik jarrohlik amaliyotini amalga oshiryapmiz. Kelajakda ushbu tibbiyot muassasasining xodimlari ham Novosibirsk shahridagi bizning klinikamizga tashrif buyurib, malaka oshirish imkoniyatiga ega. Yuqori malakaga ega bo'lgan rossiyalik shifokorlar jamoasi bilan hamkorlikda qilinayotgan murakkab jarrohlik amaliyotlari natijasida mahalliy kardiologlarning ham malakasi tobora yuksalib bormoqda. Mana 2 kun davomida bir nechta murakkab operatsiyalar amalga oshirildi. Bemorlarning hozirgi ahvoli yaxshi. 2 kun davomida bu operatsiyalar davom etadi. Keyingi haftadan ikkinchi guruh mutaxassislar kelishi rejalashtirilgan. Bular tug'ma yurak paroglarini invaziv usulda yopish operatsiyalari o'tkaziladi. Bu qorinchalar o'rtasidagi defektni yo'qotish bu respublikada sanoqli bir ikkita markazda qilinadi. Shu amaliyot mana shu Surxondaryo viloyatida amalga oshiriladi. Bu kelgan mutaxassislar ishtirokida ham respublikamizda kam bajariladigan amaliyotlar bu yurak qon tomiridan tashqari uyqa arteriyasi, bosh miya tomirlarini stentlash, oyoq periferik tomirlarini stentlash amaliyotlari ham o'tkazilyapti. Bu xalqimiz uchun juda katta ahamiyatga ega. Bizga shunaqa qulay sharoitlar yaratilgani uchun biz juda katta minnatdormiz. Ilgari bemorlar bu turdagi murakkab jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish uchun xorij davlatlariga yoki poytaxtga qatnashga majbur bo'lardi. Yaratilayotgan bu kabi qator qulayliklar natijasida endilikda ularning uzog'i yaqin, og'iri yengil bo'lyapti. Operatsiyadan yangi chiqdim. Ancha yaxshiman. Jarayonda ekran orqali kuzatib turdim hammasini. Oldingi holatga qaytar ekan odam. Hozir o'zimda juda yaxshi his qilyapman. Hamkorlik doirasida respublika ixtisoslashtirilgan kardiologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining Surxondaryo filialida ochiq usuldagi kardiojarrohlik amaliyotlarini o'tkazish sharoitlarini yaratish bo'yicha Novosibirsk shahrida joylashgan qon aylanish patologiyalari ilmiy tekshirish instituti kardiojarrohlari bilan kelishib olindi. Muxtasar aytganda, o'zaro hamkorlik filial shifokorlariga rossiyalik hamkasblari bilan muntazam tajriba almashish imkoniyatini yaratmoqda.